Bu yoshlar bizga yaxshilikka xizmat qiladi, to'g'rimi? Uy qurishimiz mumkin yoki nimadir yasashimiz mumkin. Lekin yomonlik uchun qo'lga olingan tayoq bo'lsa-chi? Buxoro viloyati Qorako'l tumanida erkak o'z ayolini mana shunda yog'och taxta bilan urib o'ldirdi. Dahshata to'g'risi ta'sirlanib ketdim. 20 yillik nikohda yashab kelgan bu juftlikning 3 nafar farzandi ham bor. Er-xotin yaqin qarindosh bo'lishgan. Menimcha shu sabablimi ularning 2 nafar farzandi nogironlik bilan dunyoga kelgan. Endi bir o'ylab ko'raylik. 20 yil ichida er-xotin bir-biriga qanchalik o'rganib qolishi, mehr berishi ham mumkin edi. Lekin ularda voqea bunday tus oldi. Xo'sh, holat mana shu darajaga yetib kelguncha mahalla raisi yoki faollar e'tibor berishmaganmidi? Bu oilada doimiy ravishda bizlar o'rganishlarni olib borganmiz. Oilaning bu ahvolga kelib qolishiga ko'pincha eri bilan gaplashganimda nogiron farzandlarini aytardi sabab deb. Kelgusida biz bunday jinoyatlarni oldini olishga beshlik bilan birgalikda doimiy ravishda chora tadbirlarni qilib boramiz. Oila butunligiga ancha oldin dars ketgan. Oila boshi 1975-yilda tug'ilgan, o'rta ma'lumotli tikuv mashinalari ta'mir bilan shug'ullangan. Rafiqasi 1973-yilda tug'ilgan, tumandagi 42-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida xizmatchi lavozimida ishlagan. Mahalla raisining so'zlariga ko'ra, bundan bir yilcha oldin marhuma oilaviy og'ir sharoit tufayli turmush o'rtog'idan so'roqsiz qoldi. Shu oilaga tegishli bo'lgan bir bosh qoramonni sotgan va pullarni bolalari va ro'zg'or tashvishlariga sarflagan. Shu bois er, xotini va farzandlarini tashlab o'z akasining xonadoni yashab kelgan. Bir-birlaridan alohida yashab kelsa ham o'rtalaridagi janjallari yana ham kuchaygan edi. Xotinini haqorat qilgan, so'kkan va kamsitgan. Xo'rlikka chiday olmagan marhuma hovli yuzida bo'lgan tayoq bilan erining orqa tomonidan urgan. Jahllangan er xotinining qo'lidagi tayoqni yulib olib, uning bosh orqa qismiga qattiq zarba tushirgan. Ayol shu joyning o'zida bolalari ko'z o'ngida vafot etgan. Voqea joyida balki biz bilmagan suhbatlar ham bo'lgandir. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi, ya'ni qasddan odam o'ldirish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumon qilinuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan holda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Yo'qchilik yoki taqdirning boshqa bir sinovli kunlariga dosh bera olmay yengilib qolgan bu oiladan qolgan farzandlarning endigi holati nima kechargan? Mening fikrimcha, hech bir vaziyat o'z juftini yoki inson o'ldirishga sababchi bo'la olmaydi.